Assalomu alaykum, bizni kuzatib boradigan YouTube kanalimiz obunachilari. Do'konimizga yangi zuburlarimiz yetib keldi. Shular haqida ma'lumot berib, narxlar bilan tanishtiramiz. Manzilimiz Namangan shahri, Jahon bozori yo'lida, nomerli ekran ostida bo'ladi. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qishloq xo'jalik texnikalaridan kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Barcha turdagi texnikalar optim narxlarda. Unda tanıştırışı başlayalımız. Bularımız Zubur firması yetkili. Motorlar 1.95 motor. Yoqilg'i salarki. Ot kuchi 14 talik. Bularımız soatiga 1 litre 8 gram salarki rasxod qiladi soatiga. Bularımız 3 remelli. Ana ko'rishlaringiz mumkin. Bular ham kalitga ham ruchniy zavod bo'ladi. Mana starterlarni ko'rsatib o'tamiz. Ham kalitga ham ruchniy zavod bo'ladi. Bularimizda balonlar 612 shiroki balonni. Bularimizga qo'shimcha dinamo qo'yilgan mana ko'rishlaringiz mumkin. Akkumulyatorga zaryad beradi. Akkumulyatorlari ham katta akkumulyatorda. Mana 36 amperligida. Garantiyalar bor, ishonchli firmaniki, xolasa. Murojaat qilaverasizlar. Mana remellarni ustimini zashni bilan qoplangan bezapasni. Bularimizni kompligida frezasi, sidenasi, kuluchlari bo'ladi. Dinamigacha bor mana ko'rishlaringiz mumkin. Kompli qo'shib beriladi. Bularimiz narxi 15 million 400 ming so'm, ozmos kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Murojaat qilib aloqaga chiqaverasizlar. Katta assortimentda bu zuburlarimiz yetib kelgan. Murojaat qilaverasizlar. Barcha viloyatlarga dastavkalarimiz bor, kelishilgan holda. Undan tashqari moykalarimiz uchun mana karchellar, qishloq xo'jaligi uchun dori sepadigan apparatlar, svarka apparatlar, hamma texnikalardan bor. Nomerli ekran ostida bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar.